Yurib, assalomu alaykum, yurib gapiravering boy aka. Arzoni bizda charchamayapsizlarmi aka? O'tiribsizlarmi charchamasdan? Rahmat shu. Arzon vodiyda. Arzon vodiyda-da. Aka, necha pulga sotilib ketdi? 25 ming kilometr yurgan 82 ga beraverdik. Aka, barakasini bersin. Akangiz kelsin aka. Akam qadrdon puldan baraka toping. Assalomu alaykum. Legenda necha pul? Yurib Legenda gapiravering. arzon aka. Arzonini ayting. 2009 aka, 3000 deyapmiz. 2000 ga ham beraverasiz. Yo'q, yo'q aka. Necha pulga bermadingiz? 2,5 ming bermadi aka. Telefon raqam. 99 deb. Aha. 466 98 78. Nechta svet bu? Aka, tayi qora. Aha. 5-6 ta mashina bor, ana nomerga telefon qilishaveradi. Ha. Boshlasa beradi. Assalomu alaykum. Oldingizmi, sotdingizmi aka? Sotdik. Necha pul ketdi? Yurib gapiravering. 12 400 ga. 12 400 style nolovka. Ha. Barakasini bersin. Charchamasdan. Sotildimi, sotiladimi? Sotiladi. Ma'lumot qanaqa? Yurib gapiravering. 18 ga 19, Aha. 281 ming yurgan, Toza. toza. Kiriloji ozgina petnosi bor xolos. Necha pulga bermadingiz? Ha, so'rashyapti. Necha pul so'rashyapti? So'rashyapti. Necha pulga berasiz? 6900 dan o'tib beramiz. Telefon raqam. 88lik 413 57 57. 6,5 puli borlar ham telefon qilishaversinmi? Necha qo'shsa beramiz. Boy aka charchamasdimi? Sotildimi, sotiladimi? Yurib gapiravering. Ma'lumot qanaqa edi? 15 yili Avtomat korobka 15. avtomat 1 yevro 7600 ga beramiz. Telefon raqam. 440 02 12. Barakasini bersin. Sotildimi, oldinglarmi? Yo'q, sotilmadi. Yurib gapiravering. Sotamiz. Ma'lumot qanaqa? 23 toza 12,5 ming yurgan. Pulini ham 12,5 mingga beraveramiz. Telefon raqam. 90lik 221 00 24. To'pponcha. Ha? Necha pul ketdi? 10 250. 10 200, 22 toza. Yurgani 68. Barakasini bersin. Do'stim, qalaysiz? Charchamayapsizmi? Yurib gapiravering, probka qilmaylik. Sotildimi? Yo'q, sotilmadi. Ma'lumot qanaqa edi? 2023 3000 yurgan. Necha pulga beraverasiz? Bo'ladi yana. 14800 ga beraveramiz. Telefon raqam. 91 617 70 01. Barakasini bersin. Sotildimi? Yo'q, sotiladi. Yurib gapiravering, to'p probka qilmaylik. Ma'lumot qanaqa? 19 81 ming yurgan toza benzin. Necha pulga bermadingiz? Yo'q. Qisqasi 12 mingga beramiz. Telefon raqam. 99lik 535 11 01. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Aka charchamayapsizmi? Mashinamiz sotiladimi? Sotiladi. Ma'lumot qanaqa? 2007 Samasor. Toza. Yaxshi holatda endi bo'ladi ma'lumot. Aka necha pulga bermadingiz? 17 200 ga. Qo'shilsa berasiz. Telefon raqam. 90lik 147 92 47. Hop aka, barakasini. Oldinglarmi? 2019 yil 106 108 ming yurgan, kraskasi toza, metan gazi bor. 9800 dollar. 9800 sotiladi. Yo, oldinglar. Oldik. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Ma'lumot qanaqa? 2005 yil. 2005-yil kraskachi? Kraskasi 52 50. Bilmaysiz. O'zimiz nomimizda, ha, bilamiz nomini mashina. Aha. So'ng Aka necha pulga bermadingiz? 2,5 ming qo'shsa beraveramiz. Qo'shilsa beraverasiz. Telefon raqam. 94 Aha. 247 11 17. Barakasini bersin. 90 nechilik? 94 247 11 17. Hop. Hamma chormira Damas sotildimi? Necha pul ketdi? 7250. 7250. Yilichi? 24. 24 toza. Toza. Barakasini bersin. Yurib gapiravering. Yurib. 2011 Starex motor 1 tonna 200. 2011 toza. Ya, udari yo'q, kosmetika. Necha pulga bermadingiz? 14 ga. Qo'shilsa berasiz. Telefon raqam? 91lik Aha. 487 Aha. 85 55. Nechta gazli? Metan propan. Ikkita 100 talik, bitta propan va 48. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Yurib gapiravering. Yurib. Yili necha? 23. 20? 71 ming yurgan. Necha pulga bermadingiz? 12 900 ga. Qo'shilsa berasiz. Qo'shsa Telefon raqam. 90lik. Aha. 540 Aha. 88 Aha. 80. Barakasini bersin. Hop. Hop. Sotildimi? Sotildi. Necha pul ketdi? 8300 ga. Yilichi? 15 107 ming yurgan. Yevro avtomat. Barakasini bersin. Ha. Assalomu alaykum. Aka charchamasdan kimsizlar? Mashinani sotib yubordingizmi, sotildimi? Yo'q, endi sotamiz. Ma'lumot qanaqa? 16 avtomatik benzin. Yurganichi? Yurgani uka 200 ming bo'ldi. Toza. Orqa qanotida ozgina petnos. Necha pulga bermadingiz aka buni? Buni 6,5 mingga bermadik, 66 ga beramiz. Telefon raqam? 93lik 065 05 55. Barakasini bersin aka. Assalomu alaykum. Sherzod hoji aka, assalomu alaykum. Charchamasdan yurib gapiravering, orqani probka qo'yardingiz. Aka? 25. 25. 4600 yurdi. Aha. Nechi pulga sotdinglar? Sotmadim, endi sotaman. Sotasiz. Ha, 7,5 mingga beraveraman. Oxiri. Ko'nglingiz yo'l topsa o'tib ham beraverasiz. Ha, 90lik 529, ikkita 45. Nomerini qadoqlasa ekan. Aka, assalomu alaykum. Mashinani sotib yubordingizmi endimi? Sotilmadi. Sotiladimi? Xudo xohlasa. Ma'lumot qanaqa? Mikrofon bu. Ha, mikrofon. Ma'lumotni Yurib gapiravering sekin. Ha. 209 ming. Kraskachi? Kraska toza. Nechi pulga bermadingiz? 43 ga. Qo'shilsa berasiz. Ha. Telefon raqam? 91 lik Aha. 063 57 01. Hop.